Xo'p, navbatdagi granulyatorimizni kecha kuni краска sepmasdan 5 mm matrisasini yeb chiqarib ko'rsatib bergandik. Soatiga 500 kilolik 22 kilovatlik 3 mm da chiqishi Zuhriddin aka Jumanqulovga ko'rgan bo'lsalaring 3 mm da o qaynoqligi 70 gradus bor aniq. Motor 22 kilovat, yangi заводской motor. 1,5 ming оборотligidan rol egallanadigan universal granulyatorimiz. Soatiga 500 kilolik 3 va 5 mm da Zuhriddin akamizga chiqarib beryapmiz. Akamiz yana 100 kilolik meshalkani zakaz qilganlar. Kimga shunaqa granulyatorlar kerak bo'lsa, Mustang jamoasiga aloqaga chiqing. Narxi 2,5 ming dollar, O'zbekiston bo'yicha ular shahar markazidagi dastavkalarimiz ekan. Bitta like tayyorlanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.